Barcha aziz yurtdoshlarimizga kuningizlar juda ham xayrli bo'lsin tilakdoshmiz. Mana bugun biz yana Aero Design Samarqand jamoamiz bilan birgalikda ko'rib turganlaringizda bir baxtli otaxona bizani payg'ambar yoshliklarida 13 yoshliklar bilan chin qalbimizdan farzandlarini nomidan tabriklaymiz. Otajon umringiz uzoq bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Ilohim bundan keyingi umrlaringizni Alloh iymonda, islomda sohib qadam qilib yashashingizni tilakdoshimiz. Otajon sizni xursand qilish niyatimiz juda ham ko'p. Bu surprizlarni qabul qilib olasiz degan umiddamiz. Qolaverdim toshga.